Xudo xolasa yangi aviaqatnov yo'lga qo'yildi. Prezidentimiz tashabbuslari ichki turizmni rivojlantirish eng asosiy maqsadi ichki turizmni rivojlantirish bo'lyapti. Undan tashqari o'sha tashabbus qo'llab-quvvatlagan holda undan tashqari anklav hudud viloyatimiz anklav hudud hisoblangan So'x tumanini aholisini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va ularga sharoit yaratish maqsadida bugundan boshlab haftani har dushanba va juma kunlari aviaqatnov yo'lga qo'yildi. Anik samolyotida bu bizdan Farg'ondan uchish vaqti soat 10:00 da, dushanba va juma kunlari. Yag'dan qaytishi soat 12:00 da uchish amalga parvozlar amalga oshiriladi. Parvoz davomiyligi 30 daqiqadan iborat. So'x tumanida istiqomat qiluvchi fuqarolarimiz qizil pasport bilan chegara hududini kesib o'tadi. O'rtada Qirg'iziston bo'lganligi uchun chetga chiqish pasporti talab etiladi. Hozir buni reys amalga oshirilishi sababli endi bu oddiy fuqarolar singari mahalliy aviaqatnov hisoblanadi. Yashil o'zini yashil pasporti yoki bo'lmasa ID kartasi bilan parvozlarni amalga oshirishi viloyatimiz markaziga kelib ketishligi mumkin. Samolyotimizning sig'imi 10 kishilik. Biletimiz narxi 150 ming so'mdan bir tarafga 150 ming so'mdan deb belgilangan. Biletni ular Humo Air o'zlari chiqarib, o'zlari sotishadi. Bizni kassirlarimiz yordam berishadi bunga. Bu reyski aviabiletni Farg'ona, Andijon va Namangan aeroportlaridan, So'xdan esa hokimiyat binosidan xarid qilib olishlari mumkin bo'ladi. Talabga qarab hozir mana qo'ydik, haftasiga 2 marta. Endi talabga qarab turib, agar talab bo'ladigan bo'lsa, buni kuniga har kuni 2tadan qilib rejalashtirib nima qilib qo'yganmiz. Oddiy fuqaro ham 150 ming qimmatli qilmaydimi? Nima deb o'ylaysiz endi rahbar sifatida? Endi buni bu bizni nimamizda emas, kompetensiyamizda emas. Bu Humo Air aviakompaniyasi, u xususiy davlat sherikchiligi asosida tashkil etilgan yangi aviakompaniya hisoblanadi. I yana bir tarafi samolyot benzinga uchadi. 80 benzinga uchadi. Hozir ko'rib turibsiz, bugungi kunda 80 benzinni o'zi tannar qimmatlashib ketyapti, mashinalarga zo'g'i topilyapti. O'shani hisobiga shunaqa qilib kelishgan bo'lsa kerak bular narxini. Haftada 2 marta bo'lganligi sababli hozir bitta samolyot jalb qilingan bunga Humo Air tomonidan va o'sha bo'yicha xizmat ko'rsatilyapti. Endi hozir yangi ochilgandan keyin qiziqishlar bildirishyapti. Qiziqish bildirishyapti. Bugun ham mana kelishdi, o'sha erta bilan tushib ketgandan keyin kechki paytga kelib, reys qo'yilibdi, qanaqa telefonlarimiz tinmayapti. O'sha ma'lumotnomadagi telefonlar hammasi telefon qilib, fuqarolar qiziqib, bildir nima qilib telefon qilishyapti. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizni qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.